رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودين. Assalomu alaykum. Shayton bir ishni doimiy ravishda bajarishga harakat qilib va bu ishdan hech qachon voz kechmaydigan narsa nima ekanligini bilasizmi? Shaytonning hiylalari 4-chi qism. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, shayton hech qachon birodarlar, aka-uka, opa-singillar oralariga rahna solishlikdan, ularni bir-birlariga yomon ko'rsatishlikdan va insonlar orasida turli xil yomon gumonlar va muammolar chiqarishlikdan hech qachon to'xtamaydi. Hattoki shayton payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qarshi sahobalariga nisbatan ham shunday razil ishlar qilishga harakat qilar edi. Tasavvur qilinga, u holda bizlar kimmiz? Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z juft haloli mu'min va mu'minalar onasi Safiya onamiz bilan birga oqshom paytida ketishayotgan edilar. Shu on ikki sahoba ham yo'llaridan o'tib ketishayotgan edi. Shunda ular kechki mahal payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir ayol bilan ketishayotganliklarini payqashib, tez-tez yura boshladilar. Bunga javoban payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ularga asta yuringlar, shoshilmanglar dedilar. Va bu Safiya bintu Huvay dedilar. Ya'ni bu mening ayolim deb aytdilar. Shunda ikki sahoba Subhanalloh, yo Rasululloh, biz hech qachon siz haqingizda yomon fikrga bormaymiz. Ey Allohning elchisi, bizga tushuntirishingiz shart emas edi deyishdi. Shunda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shayton inson tanasida go'yoki qon kabi oqib yuradi dedilar. Aziz birodarlarim, shayton salbiy va ishontiruvchi o'y-xayollarni bizning aqlimizga shunday yo'l bilan olib kiradiki va natijada bu go'yoki o'zimizning fikrimizday tuyuladi va buning natijasida biz shu yo'sinda yo'l tuta boshlaymiz. Alloh o'zi bizlarni o'z panohida asrasin. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ikki sahobaga nima sababdan bunday deganlarini tushuntirdilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: "Shayton sizlarning qalblaringizga biron yovuz fikrni solib qo'yishdan xavotir oldim", dedilar. Alloh naqadar buyukdir. Shayton ularning qalblariga fitna solib go'yoki payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam harom yoki xato ishlarni qilayotgandek ko'rsatmoqchi bo'ldi. Aziz birodarlarim, yana bir bora ta'kidlamoqchimanki, agar shayton sahobalarni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qarshi qiladigan ishlari shundan iborat bo'lsa, albatta u holda shayton bizlarni o'z ota-onalarimizga, juft halolimizga, aka-ukalarimizga, opa-singillarimizga, qo'ni-qo'shni birodarlarimizga nisbatan yomon xayolga va gumonlarga borishimizga majbur qilishi aniqdir. Agar kimdir telefon qo'ng'irog'ingizga javob bermasa yoki yana kimdir boshqa birovlarni taklif qilib bizlarni taklif qilmasa, shayton bizning qalbimizga shunday turli xil yomon xayollarni soladiki, natijada biz ular haqida yomon fikrga boramiz. Ammo alhamdulillah, Alloh bizlar uchun shunday ikki foydali yo'lni ko'rsatib qo'yganki, biri o'zimiz uchun, ikkinchisi esa shaytonning makr-xiylalarini yo'q qiluvchi va bizning aqlimizga sokinlik va xotirjamlikni olib keluvchidir. Birinchisi, qachonki odamlar haqida shunday yomon xayol va gumonlarga borganimizda, ayniqsa biron bir o'rinli sabablarsiz, biz darhol bu gumonlar u yomon o'ylar shaytoniy ekanligini anglashimiz lozim. Ya'ni birinchi yo'l bu Allohning panohini izlashlikdir. Shu zahoti a'ubu billahi minash shayton ding. Bu darhol shayton ummonini ko'tarayotgan yomon, nafrat va yolg'on gumonlardan iborat bo'lgan shaytoniy xabarlarni kesadi. Ikkinchi yo'l qiziqroq. Biz o'zimizni shaytonga yengil o'lja qilib qo'ymasligimiz uchun qanday amal qilayotganimizga va nimalarni gapirayotganimizga juda ham ehtiyotkor bo'lishimiz zarur. Alloh aytadiki: iymon keltirganlarga aytingiz, ular faqat eng go'zal va yaxshi so'zlardan gapirsin. Bu shunchaki yaxshigina so'z emas. Yo'q, agar sizda birodaringizga nisbatan aytadigan bir qancha sabablar va fikrlar bo'lsa, bular ichidan eng yaxshisini va afzalini tanlang. Birozgina vaqtingizni ularga javob berish uchun yoki SMS xabar yuborish uchun yoki bo'lmasa o'zingiz haqingizda xabar berib qo'yish uchun ishlating. Nega deysizmi? Alloh marhamat qilib shunday dedi: shayton nafrat, g'azab va janjal urug'ini sepishga harakat qiladi.
Ya'ni bu urug' bizning so'zlarimiz va amallarimiz bo'lishi mumkin. Shayton insonlar orasida nizo chiqarish uchun oddiy va kichkina narsalardan katta janjal va tortishuvlar chiqarish uchun o'zining nafrat urug'larini sepishga doim harakat qiladi. Shunday ekan, Allohning panohini tilang va eng yaxshi, afzal va go'zal so'zlarni va sabablarni tanlang. Inshaalloh, shundagina shayton uchun siz u bizlarga va aziz birodarlarimizga qo'yadigan tuzog'ini o'rnatish qiyinlashadi. Alloh siz u bizlarni hidoyat ila nurlantirsin va bu videoni boshqalar uchun ham manfaatli bo'lish uchun ulashishni unutmang. Assalomu alaykum.